Bu Dubai metrosu, Dubai metrosu dünyadaki en kıymet kuruluşu, en kıymet göçken metrolardan bir sanalarda var. Demek ki, bu metrodaki demek, vagonlar, haydovchisiz boshqariladi. Ava vagonlari bir necha turli demak kategoriya bo'yicha bo'lingan. Masalan, ayollar uchun, ayollar va qizlar uchun alohida demak vagon ajratilgan. Assalomu alaykum azizlar. Biz ayni paytda sizga ko'rsatgan videolarimiz bu maxsus tarzda Dubai metrosidan suratga olindi. Dubai metrosi haqida ozgina to'xtalib o'taman. Bu dunyodagi eng go'zal metrolardan biri sanaladi va uni qurilishi uchun hukumat 8 milliard dollar sarflagan va yillik faoliyatini yuritish uchun 1 milliard dollar yana sarflab turadi. Va eng go'zalligi shundaki, demak, hech qanaqa haydovchi yo'q, ya'ni mashinist yo'q. Demak, o'zi kompyuter orqali boshqariladigan demak metro sanaladi. Ya'niki, o'sha vagonlar poyezd, demak, metro poyezdi. Demak, haydovchisiz boshqariladi. Eksklyuziv Dubai Jasur Hamrayev.